Tabiat o'ziga ko'rsatilgan mehr e'tiborni ortig'i bilan qaytaradi. Shu ma'noda davlatimiz rahbari asos solgan Yashil makon umummilliy loyihasi Qoraqalpog'istonda ham katta kuch g'ayrat bilan amalga oshirilmoqda. Orol bo'yini o'rmonzorlarga aylantirish g'oyasi bugun Qoraqalpog'istonlik keksayu yoshni shu ezgu maqsad yo'lida yanada jipslashtirdi. 2022 yil kuz oylarida Qoraqalpog'istonda 8 million 750 ming manzarali mevali daraxtlar, butalar ko'chatlari ekilishi rejalashtirilgan bo'lib, hozirgacha 9 millionga yaqin nihollar yer batniga qadaldi. Endigi vazifa esa har ko'chatni nobud qilmay parvarishlash, uning agrotexnikasi va sug'orish tizimini yo'lga qo'yishdan iborat. Bu boradagi ishlar sifati ham doimiy nazoratga olingan. Shu kunlarda tumanlarda bo'lib, joylarda amalga oshirilayotgan ishlar Qoraqalpog'iston Respublikasi Ekologiya va Atrof muhitni muhofaza qilish qo'mitasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi O'rmon xo'jaligi qo'mitasi mutaxassislari tomonidan monitoring qilinmoqda. Belgi 2022 yıl bahar mevsiminde Qoraqalpog'iston Respublikası aymağında 8 milyon 750 tane terek nelerin yegu rejilestirgen bolup, sonu 8 milyon 951 mın tane kılıp yegildi. Sonu bugün künde Qoraqalpog'iston Respublikası aymağında yegilen tereklerin hammesini inspektor hepinin biriktiru jumıslari tolık şumaklandı. Hem bu biriktirudegi maksat her bir yegilgen terektin özünün iyesi boluğu. Sonu yegilgen tereklerde biriktirip suğaru hem terbiyeli jumıslarına ülken itibar qaratu. Енді бұл теректерді құры егіп қоймастан, оның иесі болмаса, оның пайдасы жоқ. Себебі құры егіп кете бергенменен, ертеңгі күні мына тәрбие жұмысына үлкен итібар қаратуымыз керек. Биылғы 2022 жыл күз маусымында Қарапасан Республикасы аймағында 5 миллион 250 мың терек нәлер егу ережелестірген. Сол бүгінгі күнде бұл егілетұғын жерлер тайярланбақта. Егілетін жерлер ілажы барынша жапсалмалардан су баратындай жерлер тайярлауымыз керек. Бұл 2022 жыл күзде егілетұғын нәлілерге тоғай қожалықтарынан һәм Йол Кокалам, Абадан Сур басқаларынан һәм басқа да жекеменшік фермер қожалықтарынан нәл жетістіру жұмыстары алып барылған һәм бүгінгі күнде нәлілер таяр тұрды. Davlat ekologiya qo'mitasi tomonidan daraxtlarning taqdiri mavhum bo'lib qolmasligi uchun ularni ekish va parvarishlash jarayonini boshqarish bo'yicha kompleks yondashuv olib borilmoqda. Hududlarda ekilgan daraxt va butalar turlari, maydonlari va mas'ullarini aniqlash va o'z egalariga biriktirish ishlari ham tashkil etilgan. Hududdagi 14 ta yirik mahallalarda 350 ming dona, 82 ta o'rta mahallalarda 984 ming dona, 320 8 ta kichik mahallalarda esa 1 million 294 ming dona qalamchalar ekish rejasi belgilab olinib, chora tadbirlar rejasi ishlab chiqilib, joriy yil bahor mavsumida tuman va shahar mahallalarini 3 toifaga ajratgan holda 2 million 492 ming 900 dona terak qalamchalarini ekish ishlari olib borildi va har bir daraxtni parvarish qilish uchun mahallalarga biriktirildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi O'rmon xo'jaligi qo'mitasi tizimidagi 16 ta o'rmon xo'jaliklarida jami 250 gektar maydonda iqlimga mos cho'l o'simliklaridan ko'chatxonalar tashkil etildi. Nukus shahrida 35 gektar yer maydonida 82 kilometr uzunlikda, Mo'ynoq tumanida 1 gektar yer maydonida 5.6 kilometr uzunlikda jami 36 gektar yer maydonida 87.6 kilometr uzunlikdagi tomchilatib sug'orish tizimi o'rnatildi. Hozirgi mana Qoraqalpog'iston Respublikasi mana iqlim sharoitimiz mana og'ir bo'luvi, mana yerlarning haddan tashqari sho'rligi, so'ningdan bir qatorda mana suvning vaqtida bo'lmay qoluvini sebep mana tomchilatib sug'oru, mana trubalar orqali ventillar qo'yib, tejovchi uskunalar bilan sug'oru jumslari olib borilmoqda. Undan qala berdi mana suv bo'lmay qolgan vaqtlari mana korxonamizga tegishli mana 7 dona suv sevuvchi mashinalar bo'lib solar menden sugaru jumsları alıp varladı. 2022 yılı Özbekistan Respublikası Ministerlik Kabinetinin 694. Ferman tekrarında 2022 yılı bahar mevsiminde 50 bin tane dekoratif terek yegili rejelestirgen bolup, su rejeni toluğu menen orlap, bugün kündü saklı jumsları alıp varlıvadır. Xo'jayli tumanida bu yilgi mavsumda jami 492 ming dona daraxt va meva ko'chatlari ekilgan. Aytish joizki, hududda ekilgan daraxtlar doimiy sug'orish tarmog'iga ulangan. Qolaversa, parvarishi yuzasidan mas'ullar biriktirilgan.
Samankul ovul fuqarolar yig'ini Xo'jayli tumani markazidan 15 kilometr olisda joylashgan. Mazkur ovuldagi Qoraqalpog'iston Respublikasi O'rmon xo'jaligi qo'mitasiga tegishli 35 gektar maydonda 24 turdagi 1000 tub mevali manzarali daraxt ko'chatlari ekildi. Aynı vaqtda nihollarni sug'orish bilan bog'liq agrotexnika ishlari amalga oshirilmoqda. Farg'ona viloyatidan olib kelingan lavanda urug'laridan xonaki usulda ko'chat yetishtirilib, 4 gektar maydonga ekildi. Shu tariqa siz tasvirda ko'rib turgan lavanda plantatsiyasi paydo bo'ldi. Bir so'z bilan aytganda, davlatimiz rahbari asos solgan yashil makon umummilliy loyihasi Qoraqalpog'istonliklarni yagona ezgu maqsad O'rmonzorlar yangi bog' urug'lar barpo qilishga undamoqda. Keng jamoatchilik esa atrof muhitni muhofaza qilish, tabiiy resurslardan oqilona foydalanish, Orol fojiyasi oqibatlarini yumshatish orqali Orol bo'yi hududini yanada rivojlantirishga munosib hissa qo'shmoqda. Karxonamiz tarafidan 2022 yil bahor mavsumi uchun egilgan dekorativ teraknallar bugunga kelib, ko'g'irish yo'nglik pashi 100% deb olsak da bo'ladi. O ko'g'irish yo'nglikni saqlab maqsadinda dekorativ teraknallarda kunning issiq paytlari sug'armay, kechki smenalarda kunning salqin vaqtlari sug'aruv jumislarni olib boru rejalashtirganmiz. Hamda bu teraklarda ziyonkeslarga qarshi kurashuv, mineral dorilar bilan dorilov, hamda tuflarni bosatuv, jabay sho'plardan tozalov jumislar olib borildi. Ne ko'rib turganingizdek, mana bu yo'lning bo'yi yil bahor mavsumida egilgan dekorativ teraknallar bo'lib, hozirgi kunda ko'g'irish yo'nglik 100%. Hamda karxonamiz tarafidan 2022 yil kuz mavsumi uchun yerlar tayin, ol yerlar ham hozir egiske tayinlov maqsadida sug'oruv jumislari, tazadan toproq to'g'u jumislari hamda 2022 yil kuz mavsumi uchun egiladigan teraklar o'zimizning nalxonamizda to'liq bilan bor hamda yaqin kunlarda kuz mavsumi uchun ajratilgan teraklarni yegib jumaqlaymiz. Yashil makon umummilliy loyihasi bir yillik tadbir emas. Kelgusi yillar davomida bu tadbir davom etib, joylarga, hududlarga millionlab manzarali va mevali daraxt ko'chatlari ekiladi. Ushbu ko'chatlarni asrab-avaylash, bexato ko'karishini ta'minlash esa har birimizdan ulkan mas'uliyat talab etadi.